yilga ham oz qoldi. Yana bir yoshga qaridim. Men qamalganimda qizim endi birinchi sinfga borardi. Men qanday ota bo'ldim? Ona qizim. Seni katta bo'lganingni ham ko'rmagan. To'yib erkalata olmagan. Guldik yoshligingni ota mehriga zor qilgan. O'qishing uchun kitob ham olib bera olmagan. Badbaxt otangni kechir. Oila davrasida yangi orzu niyatlar bilan kutib olinadigan bayram. Biroq birgina o'ylamay bosgan qadamim uchun har yil bayramni mana shu simli devorlar ichida kutishga mahkumman. Ey Xudo, hech kimni to'g'ri yo'ldan adashtirma. Hech kim jinoyat qilmasin. Ilohim, hamma yangi yilni oilasi bilan kutib olsin.